bugungi matbuot anjumanida Vazirlar Mahkamasi tomonidan joriy yilning 27-sentyabrda qabul qilingan 609 sonli qarori bilan transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish qoidalariga kiritilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar bilan batafsil tanishtirib o'tamiz. Ma'lumki, tan jarohatidan bog'liq bo'lmagan va faqatgina ikkita transport vositasi ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarini rasmiylashtirish jarayonlarini yanada ham soddalashtirish va aholiga yengilliklar yaratish maqsadida ushbu qaror qabul qilingan. Mazkur qaror joriy yilning 25-noyabrdan boshlab kuchga kiradi. Ruxsat bersangiz shu qarorni talablari, shartlari bilan tanishtirib o'tsak. Mazkur qaror bilan, ya'ni yuqorida aytib o'tilganimizdek, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish qoidalariga yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnoma degan tushuncha kiritilyapti. Ya'ni bu nima degani? Sodir etilgan yo'l transport hodisasi haqida shu hodisada ishtirok etgan yo'lovchilar, haydovchilar ishtirokida shu joyning o'zida tuziladigan va haydovchilarning fuqarolik javobgarligini yuzaga keltiruvchi hujjat hisoblanadi. Demak, bu jarayon qanday amalga oshiriladi? Xabarnoma yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilar tomonidan darhol shu joyning o'zida ichki ishlar organi xodimlari ishtirokisiz ixtiyoriy ravishda ikki nusxada tuziladi. Bu xabarnoma blankalari hozirgi kunda barcha sug'urta kompaniyalarining rasmiy veb-saytlariga joylashtirilgan, shu jumladan agentlik veb-saytiga va to'lovlarni kafolatlar jamg'armasi veb-saytlarida va ichki ishlar organlarining veb-saytlarida joylashtirilgan, u yerdan bemalol yuklab olishlari mumkin. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani tuzish uchun hozirgi sanab o'tiladigan asoslarning hammasi bo'lishi shart. Ya'ni birinchidan, yo'l transport hodisasida jabrlanuvchilarga yengil tan jarohati yetkazilishi yoki yo'l harakatini tartibga soluvchi vositalar yoki boshqa mol-mulklarning shikastlanishiga olib kelmagan bo'lishi lozim. Bu birinchi shart. Ikkinchisi, yo'l harakatida ishtirokchi bo'lgan haydovchilardan biri o'z aybiga to'liq iqror bo'lishi kerak. Undan keyingi sharti, yo'l transport hodisasi piyoda ishtirokida sodir bo'lgan bo'lishi kerak emas. Undan keyin yo'l transport hodisasi ikkita transport vositasi ishtirokida ro'y bergan bo'lishi kerak va faqat shu ikkala transport vositasiga zarar yetgan bo'lishi kerak. Keyingi sharti, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilinganligi, ya'ni o'sha yo'l transport hodisasi sodir bo'lgunga qadar amalga oshirilgan bo'lishi lozim. Keyingi shartda yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilarning haydovchilik guvohnomalari, transport vositasini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma, ishonchnoma agar talab etilgan joy bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa yo'l varaqasi qonunchilikda belgilangan tartibda mavjud bo'lish kerak va bu hujjatlarning amal qilish muddati o'tmagan bo'lish kerak. Keyingi sharti, yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilarda mastlik holati bo'lishi kerak emas. Va oxirgi sharti, yo'l transport hodisasi natijasida transport vositalarining shikastlanish holatlari, shuningdek ularning shikastlangan qismlari tavsiflari va ro'yxati yo'l transport hodisasida ishtirokchilarida nizolar yoki kelishmovchiliklarni keltirib chiqarmasligi shart qilib belgilab qo'yilgan. Agar shu asoslardan birontasi mavjud bo'lmasa, tuzilgan xabarnoma haqiqiy emas deb hisoblanadi. Yo'l transport hodisasi to'g'risida xabarnoma haqiqiy emas deb topilgan taqdirda yoki sug'urtalovchi tomonidan ishni ko'rib chiqish jarayonida aybdor tomon o'zgarganligi fakti aniqlangan taqdirda tuzilgan xabarnoma va unga ilova qilingan hujjatlar bilan birgalikda o'sha kunning o'zida ichki ishlar organlariga yuboriladi.
İçki işler organları bu hujjatlarni xabarnomani ko'rib chiqadi ve taqdim qilingan ilova qilingan hujjatlarni ham ko'rib chiqqandan keyin agar xabarnoma tuzishni rad etuvchi holatlar mavjud emas deb topilgan taqdirda o'z navbatida sug'urta olovchiga ya'ni sug'urta kompaniyasiga bu xabarnomani ko'rib chiqish uchun qaytarib yuboradi. Keyingi yo'l transport hodisasi to'g'risida xabarnoma haydovchilarning fuqarolik javobgarligini sug'urta qilgan sug'urtalovchilarga ya'ni xabarnoma tuzilgandan keyin tegishli hujjatlarni sug'urtalovchiga yuborish kerak. Bu yerda qanday hujjatlar yuboriladi? Birinchi xabarnoma o'z-o'zidan ma'lum xabarnomani yuboriladi va unga ilova qilinadigan hujjatlar quyidagilar. Yo'l transport hodisasi transfer sodir bo'lgan joyning fotosurati yoki video yozuvlari, ya'ni transport vositalarining joylari qimmatlatilmagan holda olinadi. Transport vositasining vositalarining suratlari yoki video yozuvlari va shikastlangan qismlarining fotosuratlari va yoki video yozuvlari. Undan keyin haydovchilarning sug'urta hodisasini to'g'ridan to'g'ri hal etish to'g'risidagi arizalari. Undan keyingi ilova qilinadigan hujjat hodisa sodir bo'lgan joyda yoki unga yaqin hududda joylashgan narkologik dispanserda yoki bo'lmasam shahar tuman sog'liqni saqlash muassasalar tomonidan belgilangan davolash profilaktika muassasalarida hodisa ro'y bergandan keyin 4 soat ichida mas'ul holatini tekshirganligi to'g'risidagi bayonnomasini ilova qiladi. Va oxirgi hujjat yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilarning transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi guvohnoma, transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risidagi guvohnoma va sug'urta polisining ko'chirma nusxalari taqdim etiladi. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomada yo'l transport hodisasi natijasida transport vositalarining shikastlanish holatlari, shuningdek ularning shikastlangan qismlari tavsiflari bo'yicha tomonlarda ya'ni yo'l transport hodisasi ishtirokchilari ikkala tomonida ham norozilik yoki kelishmovchiliklar keltirib chiqarishi mumkin emasligi bu xabarnomada ham aks ettirilgan. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnoma ko'chirma nusxasi sug'urtalovchiga yuqorida sanab o'tilgan hujjatlarni ilova qilgan holda yuboriladi. Bu hujjatlar yuborilishi sug'urtalovchilarning o'sha internetdagi elektron pochtasi orqali yoki bo'lmasa mobil ilovalar orqali ham yuborilishi mumkin. Transport vositalari egalari yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomada ko'rsatilgan transport vositalarini ko'rikdan o'tkazishi yoki bo'lmasa mustaqil ekspertiza o'tkazish to'g'risida talab qilishi mumkin. Bunday talab qo'yilgan paytda haydovchilar transport vositalarini sug'urtalovchilarga 3 ish kuni ichida taqdim etishi kerak. Transport vositalari egalari transport vositalarini sug'urtalovchining yozma roziligisiz yoki bo'lmasam sug'urta tovoni to'lash yoki uni to'lashni rad etish to'g'risidagi qaror qabul qilingunga qadar transport vositasini ta'mirlashga yoki utilizatsiya qilishga haqli emas. Sug'urtalovchi, ya'ni sug'urta tashkiloti o'z navbatida xabarnomada ta'kidlab o'tilgan materiallar va hujjatlarni olgandan keyin 15 kalendar kun ichida sug'urta to'lovini to'lash yoki rad etish to'lashni rad etish to'g'risida qaror qabul qiladi. Yo'l transport hodisasi to'g'risida xabarnoma tuzilganda jabrlanuvchining transport vositasiga yetkazilgan zarar mazkur majburiy sug'urtani amalga oshirish qoidalarida belgilab qo'yilgan miqdordan oshmasligi kerak. Ya'ni hammamiz bilamiz, qoidalarga binoan majburiyatlarni 35%gacha bo'lgan qismi mulkka yetkazilgan zarar uchun belgilangan, mana shu miqdordan oshib ketishi kerak emas. Agar bu miqdordan oshadigan bo'lsa, fuqarolik tartibida sud organlari qarorlariga asosan aybdor
şahslardan undirilishi mumkin. O'z navbatda aybdor shaxs yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani o'z vaqtida yubormagan holatda yoki bo'lmasam 4 soat ichida maslik holati to'g'risidagi tekshirishdan o'tmasdan bayonnoma rasmiylashtirmagan bo'lsa, sug'urta qildiruvchi to'langan sug'urta tovonini regress tartibida shu aybdor shaxsdan undirib olishga haqqi bor. Qisqacha qarorga bilan kiritilgan o'zgartirishlar shulardan iborat edi.